YouTube'daki Notobus kanalımızın bokisleri. Notlik biz hazır işledigen sənət. Aslında bu vaizlik, xatoba, baloğa, fasohat atamaları bilanem şartta keyin qo'llanilgan. Şunun için vaizlik sırları hakkında malumat veremez. Vaizlikni qanday qilib egallash mümkün ve bunu qanday sırları var degan savolga cevap ovoz orqali internet malumatları asosida tayyorlangan. Merhamet bunu dinle ve siz ham şunga amal qilishingiz kerak. Mana boshladik. Vaizlik dersleri. Birinci ders. Notiqlik fanining ta'rifi va ahamiyati. Reja. Notiqlikning lug'aviy va istilohiy ta'rifi. Notiqlikning hozirgi davrdagi ahamiyati. Notiqlik fanining maqsadi. Notiqlik lug'atda nutq so'zlamoq, xutba o'qimoq, notiq bo'lmoq ma'nolarini anglatadi. Nutq madaniyati. Notiqlik san'ati yoki notiqlik lafzlari yonma-yon ishlatiladigan, biri ikkinchisini to'ldiradigan iboralar bo'lib, bu fanning o'ziga xos tarixi, namoyandalari va maqsadlari mavjud bo'lsa-da, lekin bu fan haqidagi ma'lumotlar boshqa fanlarga nisbatan bizgacha kamroq yetib kelgan. Nutq madaniyati alohida ta'limot sifatida qadimgi Rim va Afinada shakllangan. Lekin bundan oldinroq Misr, Assuriya, Vavilon, Hindistonda paydo bo'lgan degan taxminlar bor. Shuningdek, Markaziy Osiyo tarixida ham notiqlik qadimdan davom etib kelayotganligi haqida ma'lumotlar bor. Mahmud Koshg'ariyning Divoni lug'ati Turk asari bunga misol bo'ladi. Buyuk bobo kalonimiz Alisher Navoiyning Mahbubul Qulub asarining 24-chi bobi ham voizlikka bag'ishlangandir. Mantiq va nutq madaniyati nomli risolada nutq madaniyati nima degan savolga yuqori nutq madaniyati bu fikrlarni til vositasi bilan to'g'ri, aniq va ta'sirchan qilib bera olishdir deb javob berilgan. Voizlik İslomda asosan yaxshilik va ezgulikka chaqiruvchi da'vat ma'nosida ishlatiladi. Vaz aytuvchilarni, ya'ni bu borada mutaxassis bo'lgan kishilarni voiz deb ham yuritishadi. İslom tarixidagi ilk voizlardan biri Hasan Basri radhiyallohu anhu bo'lgan. U 728 yilda vafot etgan. U zot garchi arab millatiga mansub bo'lmasalar-da arab nutqining mashhur ustoziga aylangan. Odamlarning yuziga qarab fikrini, kayfiyatini sezib olar va buni vaz vaqtida nazardan qochirmasdilar. Islomda tajovuzkorlikka da'vat etib, yomonlikni tashviqot qilish vaz hisoblanmaydi. 3-chi dars. Sabr va matonat muvaffaqiyat garovi. Rejala. Imkoniyat qidirish. Allohning payg'ambaridan ibrat. Vaziyatni his etib turish. Muso alayhissalom payg'ambarlikni qabul qilib oldilar. Lekin u kishida risolatni xalqqa yetkazishlik imkoniyatini to'suvchi bir necha muammolar bor edi. Shuning uchun Alloh taoladan o'zidan ko'ra fasohatliroq bo'lgan ukasi Harunni ham birga yuborishni so'radilar. Bu hodisa haqida Alloh taolada o'z kitobida mana bunday bayon qiladi. Birodarim mendan ko'ra tili birroq. Bas, uni ham men bilan birga meni tasdiqlaydigan yordamchi qilib yuborgin. Chunki ular meni yolg'onchi qilishlaridan qo'rqaman. Alloh aytdi: biz seni birodaring bilan quvvatlantirurmiz va ikkingiz uchun saltanat, g'alaba ato qilurmiz. Bas, ular sizlarga biron ziyon yetkaza olmaslar. Bizning mo'jizalarimiz bilan sizlar ham sizlarga ergashganlar ham g'olibdir. Qasos surasi 35-oyat.
Musa aleyhisselamga Harun'u özüge yardımcı kılıp alış ve bunu Allah'dan talep kılış kıyınçilik tutdurmadı. Çünkü Harun çıraylarak gapirar edilir. Musa aleyhisselamın bu taleplerine sebebi Kur'an-ı Kerim'in Şuara suresi de beyan edildi. Musa aytti: "Ey Rabbim, ben borurman, lekin ular meni yolg'onchi qilishlaridan qo'rqaman. Dilim tang bo'lur, tilim ravon emas. Bas, birodarim Harunga ham payg'ambarlik yuborgin." Shuara surasi 12-13 oyatlar. Bu oyatda Musa alayhissalom Fir'avn va uni qavmi bilan muomala qilganda u kishida sodir bo'ladigan bir necha ichki ruhiy holatlar sababli ularga Allohning amrlarini yetkazishga qodir emasliklari bayon qilinmoqda. U holatlar: yolg'onchi qilishlardan qo'rqish, da'vatchining qalbi ishonchga to'la bo'lishi kerak ekanligida shak yo'q. Chunki yolg'onchi deyishlardan qo'rqish nutq va uni boshqalarga yetkazish quvvatiga xalal beruvchi ruhiy ichki omildir. Dillarning tangligi, dil tangligi notiqqa fikrlarni tartiblab nizomga tushirishdan man qiladi. 3. Tillarning ravon emasligi. Bu o'tgan muammolar sababli notiqqa yetadigan holat. Musa alayhisalom bu muammolarni vazifani ado qila olmasliklariga sabab qilib ko'rsatmoqchilar. Lekin payg'ambarlik burchini yelkalariga olib, uni ado etish uchun qilgan sa'y harakatlari u zotni Qur'onda zikr etilgan risolatni ado etish haqidagi barcha o'rinlarda asosiy shaxs sifatida ko'rsatiladi. Harun alayhisalom esa faqat yordamchi bo'lganliklari uchun biron joyda u kishini nomi zikr etilmaydi. Bu o'z navbatida Musa alayhisalom o'ziga yo'liqayotgan qiyinchiliklarni yengib o'tganligini ko'rsatadi.